Özbekistan'ın paralarını sayılda özlerinin kırlarını bildirişini koklar edin. Özbekistan'da erken sayılav bugün emez. Toktay, okumasaydım buladı, benim şunu okudum. Çünkü bu iş korona koşmadan fakat teşvik, teşvikte yürüyordu. Ya afsus ki bu şahitten geflerim bugün beni yüzümü yerine karatıp duruptu. Hozir afsuski, jamoatda savollar bor, savollarga ijobiy javob yo'q hali. Lekin Ozod Nazar baribir izlayveradi savollar javobini. Ozod Nazarni haftaning begim kunlarida tinglang. Toshkentlik siyosatshunos Anvar Nazirovning Ozod Nazari Anvarjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Anvarjon, bugun bir videoga ko'zim tushdi. Unda bir oilani a'zolari, oila boshlig'i, uning turmush o'rtog'i, o'g'li bo'lib, ikkita yosh ayolni qo'llarini bog'lab olib, ota ularni tayoq bilan uryapti. Otani gaplarini mazmunidan tushuniladiki, bu qizlar fohishalikda ayblanyapti. O'sha otani o'g'lini oilasini buzishda ayblanyapti. Bunday videolar keyingi paytlarda ancha-muncha paydo bo'lib turibdi. Lekin bu mavzuni oxiriga qo'yamiz. Hozir bir boshqa mavzu ustida sizning fikringizni bilmoqchiman. 25-26 noyabr kunlari O'zbekiston prezidenti Islom Karimov rasmiy safar bilan Qozog'istonga borishi e'lon qilindi. Bu haqda Qozog'istonning O'zbekistondagi elchisi Bo'riboy Jeksenbinni aytganlariga tayanib, muxbirimiz Karimov muhim mintaqaviy muammolarni muhokama qilish uchun Qozog'istonga boradi deb sarlavha qo'ydi. Qanchalik O'zbekiston prezidenti o'zini Qozog'istonning hamkasbi bilan mintaqaviy muammolarni hal qilish masalasida ikkalasini tili bir joydan chiqishi mumkin. Endi bilasizmi, O'zbekiston bilan Qozog'istonni qo'li bog'langan. Qozog'iston boshqona ittifoqiga kirgandan keyin erkin savdo qilishga imkoniyatlari ancha cheklangan. Bu birinchidan. Ikkinchidan, muammo yana bitta bor, Rossiyaga qarshi qabul qilingan sanksiyalar va umuman oxirgi yildagi Rossiyani iqtisodiy siyosatini oqibatlari Rossiyada iqtisodiy inqirozga olib keldi va bu inqirozni murakkablashishga sanksiyalar sabab bo'ldi albatta, lekin sanksiyalar asosiy sabab emas, bu mantiqiy. Rossiyani iqtisodini inqirozi Rossiya siyosati bunda aybdor, iqtisodiy siyosati. Buni oqibatlari hozir mintaqaga kelyapti. Yaqinda Nursulton Nazarboyev ham aytdi, bizada muammolar bo'ladi deb, O'zbekistonda ham hozir sezilyapti inflyatsiya nuqtai nazarida va pulni qadrini yo'qotishi, kuchayishi va hokazo. Bu muammolar iqtisodiy muammolar, ikkita mamlakat o'rtasida turgan. Menimcha bularni qay darajada bular muhokama qiladi, menimcha albatta muhokama qiladi. Yo'q, muhokama qilishi muhokama qiladi. Shu ikkala prezidentni tili bir joydan chiqishi mumkinmi deyapman-da, o'sha mintaqaviy muammolarda. Ha, endi bilasizmi, soyada diplomatiya bor, ochiq diplomatiya bor. Menimcha ikkita prezidentni joyga tili chiqishi mumkin, chunki bular har bir hozir tushunyapti, Rossiyani 2015-yilda ahvol murakkablashadi va Ukrainada bo'layotgan siyosat yog'ida Markaziy Osiyoda qanaqa bo'ladi, endi qay darajada bular bitta fikrga keladi bilmayman, lekin xavotir ikki tomonda bor. Birinchidan, ikkinchidan an'anaviy muammolar, o'sha Rogungesini muammosi. Rogungesini tilga oldingiz, keling, Rogun bo'yicha ham yangilik bor. Ungacha Qozog'istonning O'zbekistondagi elchisini Karimovni safari arafasida aytgan gapidan bir parchani o'qib beray. Anvarjon. Aha. Mamlakatlarimiz muammolarning mintaqadagi barcha davlat manfaatlari inobatga olingan holda xalqaro huquq normalari asosida hal etilishi tarafdori. Shu munosabat bilan transchegaraviy daryolar, xususan Sirdaryo suvidan oqilona foydalanish yuzasidan ikki tomonlama, keyinroq esa to'rt tomonlama kelishuvlar imzolanishini eng optimal yechim deb bilamiz. Qaytaraman, to'rt tomonlama deyapti elchi. Suv zaxiralaridan birgalikda foydalanish masalasi aslida hamma uchun maqbul yechim topishni paysalga solish, Markaziy Osiyo
uchun halokatli oqibatlarni keltirib chiqaradi deb fikr bildirgan, demak, Qozog'istonning O'zbekistondagi elchisi Karimovni kutilayotgan safari arafasida. Ayni paytda mana bugungi xabar, Tojikiston kelasi yil byudjetida Rog'ungesi qurilishini davom ettirish uchun 1 milliard 600 ming somoni yoki 300 million dollar ajratishi mana bugun ma'lum bo'ldi. Shunday xabar chiqdi. Bu vaziyatda qanday bo'lishi mumkin? O'zbekiston bilan Qozog'istonni o'zicha mintaqaviy masalalarni hal qilishga intilishi. Tojikistonni byudjetida muammo bor edi. Qattan Tojikiston shuncha pul olayapti? Menga shu savol paydo bo'ladi. Yo, yarim foiz defitsit bilan yopilyapti ekan byudjet, lekin baribir shuni ajratilajagi e'lon qilindi. Chunki bu siyosat, iqtisodiy siyosat og'irlashyapti. Tojikistonga ham qaytib keladi bu hozirni. Tojikiston iqtisodiy muammolari bor o'zini. Undan tashqari va iqtisodiyoti eng bilasiz muammoga boy iqtisodiyot Tojikiston iqtisodiyoti. Endi bu Rog'ungesi Tojikistonni avvalambor qay darajada o'zini iqtisodiy kuchi yetadi buni amalga oshirishga, bu muhim katta muammolar olib kelmaydimi Tojikiston o'ziga degan bu alohida tema. Ikkinchidan, to'g'ri aytilgan, elchi tomonidan to'rt tomonlama hammani yig'ib gaplashish kerak. Lekin bilasizmi, bu yerda suv masalasiga kelganda Markaziy Osiyo mamlakatlarida muammolarni diplomatik yo'l bilan shu muzokara orqasida o'zini Markaziy Osiyo mamlakatlari doirasida yechilishi hali bunaqa bo'lmagan. Chunki har doim bu yerga Rossiya aralashib kelgan, yo bo'lmasa Shanghai tashkiloti. Menimcha, hozir Tojikiston hukumatini qilayotgan ishida faqat o'zini irodasi yo'q bo'ldi. Imomali Rahmonni, menimcha, bu o'zining irodasi yo'q. Tojikiston hukumati tashqi siyosati allaqachon o'zini mustaqil tashqi siyosatiga ega emas mamlakat. Kim turibdi Dushanbeni orqasida? Rossiya bilan Iroq, ikkita mamlakat. Bu faqat bu chunki Jahon bankining doklatini aytishadi. Bu o'zi tojik paras bo'lganmi o'zbek? Yo'q, bu ilmiy paras bo'lgan, chunki u yerda yozilgan. Ha, to'g'ri, agar mana mashu shartlarga rioya qilinsa, bu GES qurish mumkin. Mana mana bu shartlarga rioya qilinmasa, GES qurib bo'lmaydi. Bu xalqaro tashkilotlar har doim shunaqa xulosaga keladi. Demak, yaqin orada Toshkent, Astana bilan birgalikda ham suv zaxiralari masalasida, Rog'un masalasida Dushanbega ta'sir o'tkaza olmaydi. Bilasizmi, Dushanbega ta'sir o'tkazishi mumkin edi. Lekin Dushanbe vasti, to'g'ri aytasiz. Buni orqasida boshqa mamlakatlar turibdi. Avvalambor bu Rossiyani o'yini. Buni ko'p odam aytadiki, bu konspirologiyasida butun Rossiyani lekin haqiqatda ham shunaqa narsa. Buni hozirgi amaliyotda bizni tomosha qilyapmiz. 2 yil oldin gapirganda hech kim ishonmasdi Ukrainada bo'layotgan vaziyatda hozirgi Qrim. Kim hozir kafolat beradiki, bu narsa masalan Tojikistonni orqasida Rossiya turibdi? Albatta, Rossiyani hozir siyosati tarixdan olganda Vizantiya siyosati, bu oddiy sovet siyosati, Rossiya imperiyasining siyosati hech farq qilmas. Bu ajratish, bitta mintaqadagi qo'shni mamlakatlar yo qarindosh bo'lgan millatlarni ajratib bir-biriga qarama qarshi qo'ygandan keyin bularni boshqarish oson. Juda primitiv va juda tarixdan haddan tashqari salbiy oqibatlarga olib keladigan siyosat. Uni ko'p odam ishonmaydi, lekin bu shunaqa. Chunki Imomali Rahmon hech qachon mustaqil o'zini bunaqa tashqi siyosatdan olib bora olmasdi. Bir nimaga ishonmasdi. Orqasida katta kuch bo'lmagan. Tushunarli. Anvarjon, boshqa mavzularga o'tamiz. Shu kunni boshqa mavzulariga. Kecha ikkita mavzudagi ikki raqam e'lon qilindi. Islom davlati saflarida 300 dan ziyod qozog'istonlik bor. Bu Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Nurtan Abikayevning bayonoti. Suriyadagi jihodchilar saflarida yana o'sha Islom davlati 175 qirg'izistonlik borligi aniqlandi. Bu Qirg'izistondagi kuch ishlatar tizimlari vakillari tarqatgan xabar. Ikkalasi bo'lib 475 kishi bo'lyapti. Suriyada umuman Markaziy Osiyoliklar qanchaligi to'g'risida aniq tiniq ma'lumotlar yo'q. Ba'zi manbalarda 1.5 ming deyiladi, ba'zilarida 2 ming dan ziyod deyiladi va ko'p manbalarda Markaziy Osiyoliklarni Islom davlati saflarida jang qilayotganlarni ko'pchiligi o'zbeklar, etnik o'zbeklar deyiladi. O'zbekiston bo'yicha mana bas Qozog'iston, Qirg'iziston o'zining raqamlarini e'lon qilgan ekan. O'zbekiston bo'yicha raqamlarga ko'zingiz tushganmi hech? Ma'lumki shundan ozgina ko'p bo'lsa kerak. Men 1.5 ming, 2 ming deb bilmayman. Bu noto'g'ri, menimcha juda ko'p. Asosan 300, 400 gacha, 500 gacha yetishi mumkin hozir.
nechigin 1000 emas. Bu juda ham katta raqam, 1000 emas. Eng ko'pida 500 ma'lumcha. Alohida batalyon, Markaziy Osiyo O'zbekiston mintaqaviy batalyoni yo'q, demak bu muhim bir qanaqadir katta kuch, bir g'amani hal qiladigan kuch emas. Masalan, o'sha boshqa guruhlarni oladigan bo'lsak, o'sha yerda urushayotgan, masalan, o'sha chechenlar deyshada va hokazo. Chechenlarni ham menimcha juda ko'p deb bilmayman. Asosan baribir u yerda urushayotganlar arablar, asosan menimcha baribir qanaqadir bo'lmasin. O'zbeklarni ham mashin aytganday 500-600 desa bo'ladi. Asosan siz 500-600 deb O'zbekistonlikni aytyapsizmi, O'zbekni aytyapsizmi? Ha, O'zbekistonnikini aytyapman. Eng ko'pida taxminan juda ehtiyot bo'lib aytish kerak, chunki dalillar yo'q. Bir stereotiplar bor. Albatta o'zbeklar ko'proq bo'ladi, lekin bilasizmi, hozir naqa emas, Qozog'istonda g'arbida juda ko'p paydo bo'lgan jamoatlar, o'sha siz aytgan ISIL g'oyalariga yaqin, allaqachondan bir ular qozoq tilini bilmagan, dindan uzoq bo'lgan nimalar bo'lgan, sotsiologlar o'rganib chiqdi. Undan tashqari vodiydan deyishadi, bu ham unaqa to'g'ri emas, chunki boshqa mintaqalarda ham o'zbeklar maishga asosan Qashqadaryodan borganlar bor, urushayotganlar, urushda qatnashayotgan. Lekin bularni juda katta deb desib bo'lmaydi hozir. Anvarjon, siz bilan ko'p gaplashdik, lekin bu mavzuni siz bilan birinchi marta tilga olyapman. O'zi umuman shu hodisani qanday sharhlagan bo'lardingiz? Markaziy Osiyoliklarni, shu jumladan o'zbeklarni qayoqdagi Suriyaga, Iroqqa borib janglarda ishtirok etayotgani hodisasini. Endi bilasiz, men ayrim ma'lumotga oxirgi paytda ega bo'ldim. Bular ko'plari Rossiyaga borib kelgan muhojirlar, qaytib kelganlar borib urushyapti. Ko'p mashhurdagi odamlardan mana shuni eshitdim. Oddiy masalan turib O'zbekistondan borib juda qiyin. Bizning mamlakat yopiq, bilasiz, jamiyat ham juda yopiq. Hamma yo devor, butdan bir chiqib ketish, qayerga borish juda qiyin. Chunki qarang, Birlashgan Arab Amirliklarida ko'p o'zbeklar bor, mehnat muhojirlari ham ishlaydi. Janubiy Koreyada, AQShda, lekin u yerda hech qanaqa ma'lumot kelmagan. U yerdan kimdir urushga ketdi, o'sha Suriyaga, Iroqqa, to'g'ridan ma'lumotlar bizda yo'q. Men chunki bu yerda umuman u yerdan borgan o'zbeklar yo'q. Yo, Afg'onistondan borgan o'zbeklar bor, o'sha yerda yashaydigan o'zbeklar. Bu savol sabablarda. Mana siz to'g'ri savol berdingiz. Bilasiz, men bu to'g'risida gapirdim. Bizning odamlar Rossiyaga borgan juda og'ir muhitga tushyapti. O'zi bizning mamlakat shunday bir mashhurli mehnat muhojirligiga yo'l qo'ygani o'zini iqtisodiy siyosati bilan katta xato. Iqtisodiy siyosati bilan. Buni oqibatida mana biz ko'ryapmiz, siyosiy oqibatlari ham bor. Bular boryapti o'sha yerda. Rossiyada islamofobiya juda ham kuchli. Jamiyatda ham va huquqni himoya qilish tashkilotlari ham juda ham kuchli. O'sha muhitda xenofobiya kuchli, millatchilik kuchli. O'shalarning ichida odamni umuman dunyoqarashi bo'lmagan, shaxsi dunyoqarashi shakllanyapti. Bizda diniy va dunyoqarashi bo'lmagan. Bu yerda ham muammo bor, chunki bizdan 90% ulamolar mazhablar o'rtasidagi farqiga yetib bormaydi. Ongi past. Odamlarni diniy ma'rifati past bo'ldi. Endi shunaqa diniy ma'rifati past bo'lgan, dunyoqarashi shakllanmagan shaxs o'tga borganda keyin o'sha radikal muhitga, radikal degani bu dinga bog'liq emas, umuman hamma tomonlarga siyosiy qarama qarshilik Rossiyada muhitga jamiyatga tushib qolgandan keyin o'sha yerda shakllanib keladi, ana o'sha poligon bo'lib o'sha yerdan urushgani ketadi. Xo'p, gapni bugun ko'rganim videodan boshlagan edim. Keling yana bir marta tinglovchimiz hozirgina qo'shilgan bo'lsa suhbatga gap nimadaligini tushunsin. Demak, video ko'rdim bugun. Muxbirimiz o'rganyapti o'sha videoni. Videoda bitta oila, ota, uni xotini va o'g'li, ikkita yosh ayolni boylab olib urishyapti, jazolashyapti. Otani gaplaridan tushunilishicha o'sha ayollarni fohishalikda ayblashyapti va o'g'lini oilasini buzganlikda ayblab o'zlaricha jazolayapti. Samasuddimizda endi bunday samasud tasvirlangan birinchi video emas, keyingi paytlarda ancha-muncha tarqalib turibdi. Bu nimani alomati? Har doim jamiyatda bo'lgan agressiyani internet paydo bo'lib ko'pchilikka ma'lum bo'lib qolganimi yoki jamiyatda agressiya kuchayotganini belgisimi? Birinchidan, huquqiy davlat bizda bormi? Huquqiy madaniyat bizda bormi? Bizani mamlakat oxirgi alohida 10 yil ichida yopiq mamlakatga aylanib qolib, Anjon voqeasidan keyin hech qaysi boshqa bir narsalarga siljismasdan, ha yo oldinga yo orqaga konservatsiyaga tushib qolib
mamlakat umuman xalqaro tashkilotdan uzil kesil huquqiy madaniyat, huquq mustaqil sud yo'q. Prokuratura faqat paxtamidan bizdi, paxtamidan nima ovora. Qani bizada? Undan keyin siz aytasizki, jamiyatda juda ham qattiq mashu haligi qanaqa desa beshafqatlik paydo bo'ldi. Oxirgi paytda fermerlar, ishbilarmonlar bizani hukumatdan so'kish, urish narsalarini faqat eshityapti. Bu umuman jamiyatda shu narsa ham bir o'zini rolini o'ynayapti shaklanishda. Chunki hukumat elita amalda odam bilan va bir-biri bilan gaplashishda juda beshafqat bo'lib qolgan va behurmatlik bo'lib qolgan, parda tushib ketgan. Undan tashqari oxirgi 10 yil ichida albatta O'zbekistonda masalan fohishabozlik paydo bo'lgan. Buni biz tanamaymiz, lekin buni orqasida qo'shmachilik turibdi juda katta. Fohishabozlik har doim qo'shmachilikni oqibati. Shu qo'shmachi kuchlar albatta qanaqadir muhim doiralarga yaqin bo'lishi kerak. Toshkentda buni har doim ko'ramiz. Bu muammo bor. Bu muammo bilan kurashish yo'li urib uni bog'lab qo'yib emas, bu muammoni bitta kurashish uchun shu qo'shmachilik strukturalarini yo'qotish. Qanaqa yo'qotadi agar militsiya shunga oldida shunday qarab tomosha qilib tursa. Yana bitta masala bor, shuni bilib qo'ying. Buni hamma bilish kerak, bizani hozirgi yangi paydo bo'lgan avlodni oxirgi o'qigan kitobi Daraxtchi, oxirgi ko'rgan telekanal TV Markaz ma'naviy, ma'rifiy, diniy nuqtai nazardan umuman bo'sh yovvoyi avlod paydo bo'lgan. Bu bo'sh yovvoyi avlodi fiziologik talablaridan boshqa hech nima qolmagan. Buni oqibatida albatta ham fohishalik rivojlanadi, ham qo'shmachilik rivojlanadi. Albatta hammasi paydo bo'ladi. Lekin qaraganda ikki tomonni har doim qarash kerak. Erkak kishini ham, ayol kishini ham. Va birinchi ochida huquqiy davlat bo'lish kerak. Zamonaviy adil sud har tomonlama ko'rib chiqadigan Samar sudni o'sha o'zini o'zi odamlar jamiyatdan bunaqa sud qilishi buni kelajagi yo'q. Bu yovvoyilikka olib keladi. Buni shuni bilish kerak. Davlat ham odamlar ham. Bu u kimidir urib, kimidir mani ko'p odamlarga mani fikrim yoqmasligi mumkin. Chunki hamma fohishalarni ko'radi, hamma qo'shmachilarni ko'radi. Falon tutdi, u to'g'ri. Lekin qanaqa bo'lmasin, bizani bitta yo'limiz bor. Yovvoyilikka ketmaslik uchun. Yovvoyilikka ketmaslik uchun mana bu sabablarni aytib chiqdim. Shu sabablarni yo'qotish kerak. Tamam. Bugun Toshkentlik siyosatchi Anvar Nazirovning ozod nazari edi. Rahmat Anvarjon. Rahmat sizga.